Yaqinlarim bo'lib to'lashga bir xonali uylar kerak, Toshkent shahariga yaqinroq joylar bo'lsin deb so'rayotganmi deylar. Manda ikkita dona qolgan, bular hamma sotilib bo'lgan. Shu podyezdda birinchi etajda 30 kvadrat plyus 15 kvadrat podval, ikkinchi etaj 30 kvadrat plyus 15 kvadrat podval, общий 45 kvadrat metr, gaz, свет, suvlari qilingan joy. Yarim pulini oldindan to'laysiz, yarim pulini oyma oy to'lab yuborsangiz bo'ladi. Kadastrlari chiqqan, hujjatlari bor, kelsanglar hammasini ko'rsatamiz. Toshkent viloyati, Zangiota tumani, Nazarbek, Turkistonda. Qop qora asfalt, zo'r, tayyor, qora suvolaga qilib qo'yilgan, малярка sini qilib olsanglar bo'ldi. Yaqinlarga uy joydan qiynalib yurganlarga, 300-400 dollar to'lab kvartira yurganlarga shu videolarimni tarqatib qo'ying, kimdir uy joyli bo'lib qolsin. Yana bu yil 23-dekabrda umra safariga katta chegirmalarda ketyapmiz. Mabodo siz ham bormoqchi bo'lsangiz, tepada nomer turibdi, ko'ryapsizmi? 90lik 043 05 06, Azizbek, Musaffo Travel kompaniyasi, ishonchli. 23-dekabrda ketamiz. Давай, arzon, man ham boraman, birgalashib bormoqchi bo'lsangiz, o'zi 100 tagina bilet. Tezroq aloqaga chiqinglar, katta chegirmalar bilan borib qo'y. Главный ishonchli, komfort paket bo'lyapti bu yil, haliyam maliyam emas. Ketdik, ichkarilarni ham bir ko'rsatamiz. Kirib urishlar ham temir eshik, podyezdlar bitgan, podvollari ham balandgina. Shu to'rtinchi xonadon и shuni tepasida. Ichkarida endi odam borga o'xshadi, kirmadik. Siz keling, ochib ko'rsatib beramiz. Ata kaliti egasida, odam yo'q lekin kaliti egasida. Kanalga obuna bo'linglar, sog' bo'linglar. 30 kvadrat plyus podvol 15, O'zbegim uylari kanalida. Sog' bo'linglar, yaqinlarim, umringlar uzoq bo'lsin. Layklarni bosib, поддержка qilib yuboringlar. Obuna bo'lmasdan ko'rmanglar, obuna bo'lib ko'ringlar. Sog' bo'linglar. Ketdik, Fayzulloh, tepaga.